Avalon bir assalomu alaykum aziz do'stlar, meni barcha kuzatib turgan aziz obunachilarim, men sizlarga bugungi aldanib qolgan bir Sherzod akamiz to'g'risida gapirib o'tmoqchiman. U akamiz ish qidirib yurib ish topa olmay, internet orqali bir Telegramdagi guruhga qo'shilib qolgan ekan. U Telegram grupasining nomi internet orqali ishga taklif qilamiz. Moskva, Peter, Sankt-Peterburg deb yozilgan ekan. O'sha gruppadan bir odamga ulanib qopti. Xullas u odam ish bor degan, ishga joylab qo'yaman degan. Dacha bu akam, Sherzod akamiz dachadan ish so'ragan. Bu Telegram gruppadagi odam dachada ham ish topib beraman aka, xohlasangiz ertandan joylab qo'yaman degan. Keyin nima komissiya puli so'ragan. Har bir insonga 6000 rubldan komissiya puli degan. Bu Sherzod akamiz 12 ming ayoli bilan 12 ming to'lash kerak bo'lgan. Sherzod akamiz hozir pulim yo'q, 8 ming to'lab tursam bo'ladi degan. Bo'ladi aka, tashab nomerini bergan, karta nomerini tashab screenshot qilib tashab yuboring aka degan. Pulni o'tkazib screenshot qilib tashab yuborgan chekini. Keyin u inson yo'q bo'lib qo'ygan. O'sha ish topib beraman, joylab qo'yaman degan odam yo'q bo'lib qo'ygan. O'sha insonni emailini men hozir sizlarga qo'yib beraman. Men o'zim u nomerda olib turib ish so'rab gaplashib ko'rdim, lekin uje boshqa ko'tarmayapti, boshqa tushib bo'lmayapti u insonga. Agar shu insonni taniydigan insonlar bo'lsa, men Sherzod akani abzatini opsiyaga kommentariyaga telefon nomerini yozib qoldiraman. O'sha Sherzod akaga topib berishga yordam qilinglar do'stlar, kimda kim agar tanisa. Sherzod akani 8000 rublga tushirib ketgan do'stlar. Agar internet orqali sizlar ish izlamoqchi bo'lsalaring, faqat Yandex platformasidan, Google platformasidan ish izlanglar va sizlar 3 ta sayt orqali ish izlasalaring bo'ladi. Robota.ru degan programma bor. O'sha orqali ish izlab topsalaring bo'ladi. Bu programmada promay xazayin qatı yoki shu pranzavodga ishga kirmoqchi bo'lsalaring, adil kadrga ulab beradi sizlarni. Ikkinchisi Avito.ru. Avito.ru programmasi ham bu ish top beradi. Vakansiya ish deb yozsangiz chiqadi bir qancha ishlar. Kursishga ham bir xil ish izlab topib kirsangiz bo'ladi mana shu. Robota.ru Avito orqali, yana superjob.ru degan 3 ta mana shu sayt sizlarga taklif qilaman. Bu saytda mashinaliklar kirish qiyin. Mashin saytlardan ish izlab topsalaring bo'ladi. Promay adil kadrga ulab beradi yoki dachada ish bo'ladigan bo'lsa, xazayinga ulab beradi. Do'stlar, yangi kelganlar bo'lsa, bilmaydigan bo'lsa, mana shundan ogoh bo'lsin. Mana shu videomni boricha tarqatishga yordam beringizlar. Do'stlar, hozir vaziyat ko'rib bilib turibmiz. Ishsizliklar kundan kunga oshib boryapti. O'sha sababli aldanib qolmasin. Mana shundan ogoh bo'lsin. Videoni maksimal darajada tarqatishga harakat qilaylik. Shtobi ham vatandoshlarimiz, dindoshlarimiz aldanib qolmasin. Faqat shu o'zbekistonlik yoki tojikistonlik va aldagan odam ham o'zimiz o'zbek bo'lgan. O'zimizni o'zbekni aldab ketyapti. O'sha uchun o'shanday mashinalik odamlardan hushyor bo'laylik. Mashinani bilmaydigan insonlarga jo'natingizlar, ogoh bo'lsin. Barcha insonlar ogoh bo'lsin. Bilmaydiganlar bo'lsa, men ularga gapim yo'q. Bilmaydigan insonlarga tegishli bu gaplar. Sog' bo'lsa, salomat bo'lsa, o'zlaringizga ehtiyot qilsin. Mana aziz do'stlar, hozir nima deb gaplashganlarni qo'yib beraman. Qanaqa ish kerak? Farqi yo'q aka, biron kursishga ham yo biron dachaga ham agar bu xil ish bo'lsa qilaveraman. Maqsad oilaga normal ishonchli bo'lish kerakda. Olasiz ertadan ishga kirasiz, plus komissiyasini hozir yarmini to'lash kerak. Aka, mayli to'laveraman aka, hozir hammasini bo'lsa ham to'layman. Avval birinchi aka ishni ko'rishim kerak-ku, ishni ko'rmasdan turib qanday men pul beraman aka? Bizda shunaqada boshidan yarmi to'lanadi, shunchini deb agar ma'qul kelsa yozing deb aka. Mayli aka, to'layman deyapman. Unaqaga vapshe ish berilmaydi. Bitta siz zakunni qo'ymaysiz, unaqaga ish berilmaydi vapshe.
Yani işlemakçı olsanız pasportunuzu alsın, yapıp taşıyız, adresiz taşıyız, varın hazanını uz alıp giderdi. Makul kıysa olayım, makul kıymız olmayıydı. Bana başka uzgarın mıydı? Kudu şimdi buladı bu, da uzgarın. İş olmasayız, makul kıymız olmayımından hiç başka faydası yok. Başka cahide surat kireyemez mi? Bile de bizde tergoçu mu sen seni? Bile, olmayı mı sen mi?